Assalomu alaykum, eng arzon mollar gruppasining obunachilari. O'sha fermamizni, Ibrohim akamizning fermalaridan Qoraqalpog'iston Respublikasiga mol ortish jarayonidan video lavhalar olib beramiz. Fermada hammanglarni kutib qolamiz. Mollarimizni 15-20 bosh mollarimiz qolgan. Kelasizlar, tanlaysizlar, olib ketasizlar, baraka topasizlar. Hammanglarni fermamizda kutib qolamiz. Eshigimiz har doim ochiq. Manzil Toshkent viloyati, Parkent tumani, raqamlari 002 56 56 77 lik kodi bilan. Akajon, qabul qilib olganingizdan keyin biroz yetib qo'yasiz. Hammanglarni fermamizda kutib qolamiz. Hammanglarga rahmat.